Yangi O'zbekiston, yangi O'zbekiston, yangi konstitutsiyasini birgalikda xalqimiz bilan qaytadan chiroyli ovoz berish va undagi mavjud moddalarni qaytadan yangilash va xalq manfaati uchun xizmat qiladigan moddalarni qaytadan chiroyli yo'lga qo'yish uchun keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Buning uchun o'sha Senat a'zolariga, prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Albatta, konstitutsiyada bugungi kunda amalga oshirilayotgan har bir bob, har bir moddadagi o'zgarish bu albatta barcha xalqimizning manfaati uchun chiroyli o'z ifodasini topmoqda. E'tibor beradigan bo'lsak, ayni daqiqada o'sha konstitutsiyada prezident vakolatini masalan 7 yilga o'zgartirish bo'yicha xalqimizning umumiy bergan fikr mulohazalari yoki oila kodeksini olib qaraydigan bo'lsak, unda ota yoki ona ikkovidan birovini mehnatga layoqatli holati, ya'ni funksiyasi yo'qolganda farzand ta'limini oxirigacha boqish kabi fikr mulohazalar bu boshqa konstitutsiyalarda uchramaydigan jarayonlardan biri hisoblanadi. Undan tashqari onalik va bolalik o'rtasidagi holatlar yoki shaxs daxlsizligi, erkinligi to'g'risidagi qonun qoidalarini qaytadan yangilab bugungi kun talabiga mos tarzda yangilashni o'zi katta bir yutuqdir. Albatta, konstitutsiyamizda bevosita barchamiz har bir qonun qoidani faolligini ko'rib, kuzatib, o'zimiz ham ovoz bergan holda amalga oshirishga harakat qildik. Bizning mana shu ovozlarimizni, ya'niki xalqimizning umumiy holatdagi o'sha konstitutsiyani yangilashdagi fikr mulohazalari keng ko'lamda amalga oshirildi. Yangi O'zbekiston konstitutsiyasini, yangi konstitutsiyani men ham oddiy bir O'zbekiston fuqarosi sifatida qo'llayman, quvvatlayman va prezidentimiz bilan birgalikda mana shu yangi O'zbekistonda hammamiz hamjihatmiz. Mana shu ishda barchani faollikka chorlayman.